Bilasizmi, 2019-yil yulduzlar sizga nimalarni va'da qilarkan? Qo'y bir jo'sda tug'ilganlar, umumiy taraf. 2019-yil to'ng'iz yilda tug'ilgan qo'y burji vakillari ko'plab yoqimli lahzalarga egalik qiladi. Birinchi navbatda daromadingiz mol bo'ladi. Ayrimlar yil boshida qiziqarli sayohatga chiqishlari kutiladi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, kecha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Atrofdagilarga yanada e'tiborliroq munosabat yurta boshlaysiz. Muhabbatda rashni jiloga soling. U sizga yaxshilik keltirmaydi. Yil avvalda sal nafas rostlagan holda dam olishingiz mumkin bo'ladi. Yil davomida esa tajriba to'plashingiz kerak. Tadbirkorlarni bir nechta yirik loyiha va shartnomalarni imzolash amallari kutib qoladi. Muhabbatda to'ng'iz yilda muhabbat qo'y burji ostida tug'ilganlarni ham chetlab o'tmoqchi emas. Kimdir bir qarashda kimnidir sevib qoladi, kimdir tanlaganini tezroq zaksga olib borish foyda bo'ladi. Bu yaxshi. Biroq tafakkurga quloq tutgan holda ish tutsangiz yana yaxshi. 2019-yili tashqarida qarama-qarshi jins vakil va vakilalar bilan ishqiy sarguzashtlarga berilishdan tiyiling. Aks holda sharmandalikka yuz tutganingiz u yoqda qolib, sog'lig'ingizga ham putur yetishi hech gap emas. Oilasi. 2019-yil oilaviy hayotingizda ko'plab tashvishli lahzalar paydo bo'lishi kutiladi. Yil davomida ularni ketma-ket bartaraf etishingizga to'g'ri keladi. Asosiysi erinchoqlikka yo'l bermang. Oilaning har bir a'zosi o'z majburiyatini ado etsa tashvishga o'rin qolmaydi. Farzandli bo'lishni orzulaganlar ham 2019-yili bu ezgu niyatiga yetadi. Oilalilar tashqarida qarama-qarshi jins vakil yoki vakilalar bilan ishqiy sarguzashtlar tashkil etishdan saqlansinlar. Arazlashgan qarindoshlar bo'lsa, ularni tabiat qo'yniga dam olish uchun taklif eting. Shu taklif yarashish uchun jiddiy sabab bo'ladi. Yilning ikkinchi bosqichida ko'pchilik do'stlarimiz yangi uyga ko'chib o'tishlari. Ayrimlar yashab turgan uyini kapital ta'mirdan chiqarishga bel bog'lashi kutilmoqda. Moliyaviy ahvoli. 2019-yili qo'y burjida tug'ilganlar uchun pul topish oson kechmaydi. Faqat mehnat va mehnat talab etiladi. Agar ustiga ustak Xudoning bergan kuni xaridlarni amalga oshirsangiz, pulning o'zi qolmaydi. Shuning uchun pul ishlatishda tejamkor bo'ling. Pul tiksa daromad keladigan joylar chiqsa, darhol harakatingizni qiling. Tijorat bilan shug'ullanadiganlar tadbirkorlar uchun to'ng'iz yili ser daromad keladi. Bu yo'lda raqobatchilar ham sizga to'sqinlik qila olmaydi. Tadbirkorlar yil boshidayoq xodim saralashda juda sergak turishlari lozim. Salomatligi. To'ng'iz yilda asosan sport bilan shug'ullanishga e'tibor qarating. O'zingizda bor kuchni behudaga sarflashdan tiyiling. Shamollash, grippga yo'liqsangiz o'z vaqtida davolaning. Aks holda xastalik surunkaliga o'tib ketishi hech gap emas. 2019-yil boshidayoq zararli odatlardan qutulish paydo bo'ling. Ayrimlar yil davomida umurtqa pog'onasi, bo'g'imlar og'rishdan bezovta bo'lishi mumkin. Sport bilan shug'ullanishda me'yorni biling. Ovqatlanish rejimiga qat'iy amal qiling. To'ng'iz yilda tug'ilgan mashhurlar. To'ng'iz yilda rossiyalik xonanda Sergey Lazarev, gollandiyalik rassom Antonis van Dijk, germaniyalik siyosiy arbob Otto von Bismarck, kanadalik avtopoygachi Jack Vilnyov, rossiyalik xokkeychi Pavel Buri, Ilya Kovalchuk, angliyalik qo'shiqchi Elton Johnlar dunyoga kelgan. Buzoq, umumiy taraf. 2019-yil siz uchun birinchi navbatda quvonchli boshlanadi. Zerikishga, xafa bo'lishga vaqt topa olmay qolasiz. Yil davomida ko'proq sayohat qiling. Do'stlar bilan suhbatlashing. Imkon bo'lsa yangi do'stlar orttirishga harakat qiling. Yil davomida oila a'zolaringiz bilan birga bo'lishga juda kam vaqt topasiz. Bunga ishlaringiz ko'pligi ko'pincha sabab bo'ladi. Oila qurmaganlarning aksariyati 2019-yili o'z baxtini uchratadi.
Oilalilar esa bolalar aravachasi sotib olishga shoshilishlari kerak. Aksar oilalarda yangi mehmon dunyoga kelishi mumkin. Ushbu baxtli hodisa asosan yil oxirida sodir bo'ladi. Bu yil ruhan tushkunlikka deyarli tushmasligingiz kutiladi. Tadbirkorlarning oshig'i olchi bo'ladi. Muhabbati. Hali oila qurmagan bo'lsangiz, bunday hayot tarzini bas qiling. Va oila qurish harakatiga tushing. 2019-yili bu ishda albatta muvaffaqiyat qozonasiz. Lekin hali tanlagani yo'qlar kim bilandir tanishib, uchrasha boshlasa, asosiy maqsadga o'tishga shoshilmasinlar. Oilalilar jufti bilan o'zaro munosabatlarda ijobiy o'zgarishlar yasashi zarur. Yil davomida goh pul, goh ro'zg'ordagi katta-kichik muammolar tufayli sen menga borishingiz mumkin. Yon bersangiz, bu muammolarning umri qisqa bo'ladi. Oilasi oilaviy hayotingizda to'ng'iz yilda tantanali tadbirlarni kamroq o'tkazishga harakat qiling. Yaqinlaringizga har daqiqada mehr-oqibat ko'rsating. Hashamat ortidan quvmang. Yil davomida madaniy xordiq masalasiga alohida vaqt ajrating. Dekabr oyi oxirida ko'pchilik do'stlarimiz oilaviy sayohatga otlansalar, muvaffaqiyat ham, omad ham ular tomonda bo'ladi. Moliyaviy ahvoli. To'ng'iz yilda moddiy ahvolingiz xavas qilsa, arzigulik ko'rinishda bo'ladi. Asosiysi pullaringizni tiyin-tiyinigacha halol peshona teri evaziga topasiz. Yil boshidayoq bir nechta plastik kartochkalarni taxt qilib qo'yavering. Negaki, 2019-yil bo'yi topadigan pullaringiz katmonlarga sig'maydi. Tadbirkor bo'lsangiz, muhim hujjatlarga imzo qo'yish jarayonlarida doimo sergak turing. Raqobatchilarning sizga qarshi uyushtiradigan o'yinlari ko'p bo'ladi. Chuv tushib qolmang. Salomatligiga. To'g'ri, siz taom mazali bo'lsa keragidan ko'p yeyishni xush ko'rasiz. Ammo to'ng'iz yil rejimga amal qilishingizni istaydi. Aks holda salomatligingizga putur yetishi turgan gap. Yil davomida vitaminlarga boy mevalarni ko'proq iste'mol qiling. Sabzavot, bo'tqa, sut mahsulotlaridan pulni ayamang. Grippdan saqlaning. 2019-yil 1-yarmida yo'talishdan bezor bo'lishingiz kutiladi. Shunday ekan, zararli odatlarni tashlab, sport bilan shug'ullaning. Sizga velosiped sayri, tennis, futbol, chang'ida uchish juda katta foyda beradi. Juda bo'lmasa basseynga borib cho'milish mashqlarini bajaring. To'ng'iz yilda tug'ilgan mashhurlar. To'ng'iz yilida rus shoiri Igor Severyanin, ozarbayjonlik siyosiy arbob Geydar Aliyev, gimnastikachi hamda siyosiy arbob Alina Kabayeva, aktrisa Valeriya Kudrasova, yozuvchi va shoir Vladimir Nabokovlar dunyoga kelgan. Juda ham zo'r preparat ekan, haqiqatan rezultat kutilgandan ham zo'r. Natija ajoyib umuman. Bu yerda masalan reklama emas. Masalan men xohlamayman, kimdir meni orqamdan yoki bu pulga ana qilib reklama qilib, mana biz shuncha pulga tushdik, yo'q, pulga tushmaysiz hech qachon. Mana shundan olib davolansangiz soch to'kilishi bu 100% yaxshi bo'lar ekan. Aka, hamma soch bilan muammosi bo'lganlarga tavsiya qilasizmi shuni? O'zingiz ishonchlimi ekan? Sochi bilan, soqoli bilan bo'lgan insonlarga minoksidilni tavsiya qilaman. Sidqi dildan aytayapman bular. Rezultatiga 100 minimum emasman. Soch hosil qildingiz, to'g'rimi? 100%. 100%. Bunga umuman shubha yo'q. Masalan, aldash mumkin. Aldagan odam Xudodan qo'rqish kerak. Bu ochiq aytaman, haqiqatdan ham zo'r. Xudoga katta rahmat.